assalomu alaykum azizlar oliy ta'lim tizimini tubdan yangilashga asos hozirlandi biz bugungi mavzuni ana shunday nomladik boshladik xabaringiz bor yurtimizda konstitutsiyaviy islohotlar amalga oshirilmoqda oliy majlis qonunchilik palatasi o'zbekiston respublikasining yangi tahrirdagi konstitutsiyasi to'g'risidagi qonunni qabul qildi qonun umumxalq referendumida ovozga qo'yiladi referendum 30 aprel yakshanba kuniga belgilandi yangi tahrirga asosan o'zbekiston konstitutsiyasidagi moddalar soni hozirgi 128 tadan 155 sakkiztadan undagi normalar esa 275 tadan 434 beshtadan oshirilyapti 128 ta moddaning to'qson bittasiga konseptual o'zgarishlar kiritilmoqda umuman olganda konstitutsiyamiz deyarli 65% ga foizga o'zgartirilyapti so'zimizni bizni spikerimiz sardorbek yusupov davom ettiradilar marhamat albatta mana biz hozir bu studiyada yaxshi natijalarga erishgan yoshlarimizni ko'rib quvonamiz biz ham masalan shu imkoniyatlar bizga ham yaratildi biz ham shundan foydalandik yosh professor o'qituvchi sifatida o'nga yaqin davlatlarga borib stajirovka o'tab keldik o'qib keldik grantlar yutdik hozirgi aynan shu siyosat bizga ma'lumki yoshlarga oid davlat siyosati doim kun tartibidagi eng muhim masala hisoblangan yigirma birinchi asr intellektual bilim tafakkur asrida demak yuksak salohiyatli yoshlarga davlatni doim ehtiyoji bo'ladi ijtimoiy davlatni ko'rinishlaridan biri ham demak yoshlarni aholi qatlamini ilmli salohiyatli qilish deyiladi siz yuqorida to'g'ri aytib o'tdingiz ya'ni bugun to'qson foiz holatda demak e, ish qidirib yurgan fuqarolar oliy ta'lim mutaxassisligiga ega bo'lishi kerakligi haqida ish beruvchidan talabga e, talab qo'yiladi va demak oliy ta'lim e, ma'lumotga ega bo'lgan shaxs o'z ustida ishlashi va e, lavozim bo'yicha o'sishi hamda e, yaxshi maosh bilan maosh olishi mumkinligini biz juda yaxshi bilamiz endi konstitutsiyada fuqarolar davlat ta'lim tashkilotlarida tanlov asosida davlat hisobidan oliy ta'lim olishga haqlidirlar degan norma belgilanyapti bu yanada aholimizga tushunarli bo'lish maqsadida aytishimiz mumkinki avvalo byudjet keling xalq tilida gaplashaylik byudjet kontrakt degan tushunchalar mana talabalar biz ham o'qiganmiz shu hozir bot bot so'zlarda byudjet byudjet deb aytildi o'qildi o'qilyapti lekin bu konstitutsiyaviy norma sifatida konstitutsiya belgilab qo'yiladi to'g'ridan to'g'ri amal qilinadigan norma sifatida asosiy bosh qomunsimizda belgilanib qo'yilyaptiki hurmatli yoshlar mana motivatsiya yetishmayapti sizga motivatsiyaki keyingi yoshlarga to'xtab qolmaydi davlat sizga bo'lgan g'amxo'rligi ya'ni siz bilimigiz tafakkuringiz ilmingiz bor o'z ustingizda ishlab shaxsiy rivojlanadigan bo'lsangiz doimiy ravishda siz davlat hisobidan o'qish imkoniyatingiz bor siz tanlovlarga mana real misollar hozir davramizda o'tiribdi o'z ustida birinchi yil olmadi ekanman demak bilim yetishmagan qayti ishlayapti o'zini ustida ishlayapti o'qiyapti davom ettiryapti albatta buni kontitutsiyaviy norma sifatida belgilab qo'yilishi yoshlarga motivatsiya beradiki bizga ma'lumki yillar davomida universitetlarda davlat hisobidan o'qish ya'ni o'sha grant byudjet qisqarib qisqarib borgan agar bu belgilanmasa u yo'q bo'lishi ham mumkin chunki e, mumkin edi shuning uchun bu davlatni uzoq yillarga mo'ljallangan strategik rejasi degan ma'noda konstitutsiyada to'g'ridan to'g'ri belgilanayotgan norma sifatida kiritilyapti bu e, demak yoshlarimizga aholini keng qatlamiga nafaqat bugun e, o'rta ma'lumotli nima imkoniyati yo'qmi bor bugungi kunda ta'limni qamrov darajasini siz yuqorida ham aytib o'tdingiz va oliy ta'limni rivojlantirish konsepsiyasini ikki ming o'ttizinchi yilgacha rivojlantirish konsepsiyasida ham oliy ta'lim qamrovini ellik foizga yetkazish va keling yana bir statistik ma'lumotlar bilan aytib o'tsak ikki ming o'n oltinchi yilda demak yetmish yettita oliy ta'lim tashkiloti bo'lgan bo'lsa bugungi kunda ikki yuztaga yetdi va bu oshib boryapti buni ulushida davlat va nodavlat oliy ta'lim tashkilotlari ham bor va har bir joyda har bir hududda mamlakatimiz chekkasida chekka chekka hududlarda ham nafaqat milliy balkim xorijiy universitetlarni filiallari ochilyapti mm -hmm. demak bu talabada de, abituriyentdi imkoniyat bor tanlash tanlash men buni qamrov mana hozir e, suhbatlar jarayonida eshitib qoldim bizda ham shunaqa bo'lgan bitta yo'nalishniygi yigirma beshta talaba olgan lekin bir yarim mingta abituriyent topshirgan uni taqdirichi uni qolib ketgan taqdiri qolgan nima ish qidirgan boshqa shuning uchun imkoniyat qabullar kvotalarini mustaqil belgilash universitetlarga berilyapti bor bu amaliyotda bor va ish jarayonida haligi aytganimizda o'rta ma'lumotli fuqarolarimiz ham ishlab turgan vaqtda ta'limni sirtqi kechki onlayn offlan shakllardan foydalangan holda bugun oliy ta'lim mutaxassisligiga ega bo'lish imkoniyati bor buni yana takror takror aytyapmizki konstitutsiyaviy norma sifatida belgilab qo'yiladi va universitetlarimizga alohida yana konstitutsiyamizni moddasiga qo'shimcha sifatida kiritilyaptiki oliy ta'lim tashkilotlari qonunga muvofiq akademik erkinlik o'zini o'z öz, o'zini o'zi özü boshqarish tadqiqotlar o'tkazish va erkin o'qitish huquqiga ega degan masala kirityapi akademik erkinlik nima bu akademik erkinlik avvalo shaxsning o'z fikrini ifoda etish huquqining bir namunasi sifatida oliy ta'lim tashkilotlarida faoliyat yuritayotgan talabalar professor o'qituvchilar o'z ilmiy ishlarini erkin tanlashlari darslarni tashkil etishlari o'z tadqiqotlarini ommalashtirishlari va buni natijalarini nashrlarda bemalol demak ommalashtirish e, masalalari belgilab qo'yilyapti va g'oyadan mahsulotgacha mana bugun studiyada ko'rib turibmiz g'oyasi bor u mahsulotga aylanyapti va buni davlat qo'llab quvvatlayapti ushbu normalar nafaqat davlat oliy ta'lim tashkilotlariga balkim nodavlat oliy ta'lim tashkilotlariga ham bir tengdaniga huquqlar berilyapti va ularni rivojlanishiga davlat tomonidan imtiyozlar preferensiyalar berilyaptiki raqobat bundan asosiy ko'rsatkich maqsad eski demak tizimda qolib ketgan oliy ta'lim tashkilotlari institutlar universitetlar endi yangicha tizimga o'tsin demak nodavlat oliy ta'lim tashkilotlari bilan o'zaro bahsga kirisha oladigan raqobatbashdosh bo'ladigan chunki mana iste'molchisi kim buni sohani abituriyentlar uni imkoniyati bor tanlash hattoki nafaqat davlat granti asosida universitetlar ham o'zini demak grantlarini e'lon qiladi scholarship deydi mana bular juda yaxshi biladi va el yurt umidi jamg'armasi orqali bugun o'qiyman degan talaba o'z ustida shaxsiy rivojlanaman degan talaba dunyoning top universitetlariga borib o'qib kelyapti va u kelgandan keyin davlat yana g'amxo'rlik qilyapti uch yuztalik ikki yuztalik yuztalikka kirganlarga ellik yetmish yuz foizlik nadbaq ya'ni oyligiga qo'shimcha ustamalar beryaptiki milliy kadrlar zaxirasi rivojlanib boryapti bundan asosiy ko'zlangan maqsad xalqimizni jamiyatimizni davlatimizni hayotida bular muhim driver vazifasini bajargan holda faoliyat yuritishadi va kelajak avlodga konstitutsiyamizda nafaqat oliy ta'lim bog'cha ya'ni boshlang'ich ta'lim umumiy ta'lim inklyuziv ta'lim darajasida mustahkamlanyaptiki demak davlat hamisha fuqarolar xalqi uchun g'amxo'rlik qiladi degan konstitutsiyani bir yuz yigirma sakkizta modda bor edi eski tartibda hozir bir yuz ellik beshtaga ko'paytirilyapti yigirma yettita modda qo'shilyapti uch yarim barobar inson va xalq manfaatlarini ko'zlovchi normalar kiritilyapti ikki yuz yigirma mingdan ortiq takliflar xalqimiz tomonidan berilgan ha haqiqatdan ham xalqimizni fikri asosida yuborgan takliflari asosida biz ham professor o'qituvchi sifatida yubordik oddiy fuqaro sifatida yubordik qaysidir qabul qilindi qaysidir endi qabul qilinmaganlarichi prezidentimiz tomonidan aytib o'tildiki oliy majlis bilan uchrashuvda deputatlarimiz har bitta taklifga asoslantirilgan fikrlar bildirildi maxsus ekspertlar komissiyasi tomonidan o'rganib chiqib u fikr qaycholiq qay asosli yoki asosli bo'lmasa tushuntirishlar berildi buni qisqa qilib umumiy qilib demak yakun aytadigan bo'lsak fikrimni yakunlaydigan bo'lsam biz islohotlarni ertaga emas bugundan biz his qilyapmiz bugun o'z tanamizda men oddiy professor o'qituvchi sifatida ham amerika qo'shma shtatlarida yaponiyada moskvada ko'p davlatlar ularni grantlarini o'zbek bo'lib turib yutib borib o'qib ularga dars berib keldim misol imkoniyatimdan foydalanib hozir ham rivojlanishdamiz universitetlar filiallari o'qimoqchimisiz marhamat faqat bilimingiz ilmingiz bo'lsin davlat ham jamiyat ham sizga g'amxo'rlik qiladi rahmat kattakon salomat bo'ling oddiy fuqaro ish qidirganda deyarli 90% takliflarda oliy ta'limga ega bo'lish kerakligi haqidagi shart bilan to'qnash keladi desak xato bo'lmaydi ya'ni oliy ta'lim diplomiga ega bo'lgan fuqaro ko'p haq to'lanadigan ishga kirishi karyera qilishi va davlat hamda jamiyatga ko'proq foyda keltirishi mumkin yana bir muhim jihatga e'tibor qaratish joiz oliy ta'limga ega bo'lgan inson bilan oliy ta'lim olmagan insonning dunyoqarashi 'rtasida katta farq bo'ladi desak menimcha mubolag'a bo'lmaydi shuning uchun ham yoshlarni ko'proq oliy ta'lim bilan qamrab olish umumiy savodxonlik darajasini ko'tarilishiga ham hissa qo'shadi ko'rsatuvimizning bu galgi soniga oliy ta'lim jarayonida katta katta yutuqlarga erishayotgan erishgan talabalarni taklif etganmiz keling hozir ularni bir chetdan taklif qilsak va o'zlar bilan suhbatni davom ettirsak marhamat kutib oling qahramonlarimiz shamsiddinov xushnudbek norqoziyeva nozimaxon karimova hilolaxon to'xtamurodova fotimaxon ahmedova nigoraxon fotimaxon mannopova feruz g'ulom xush ko'rdik studiyamizda endi albatta juda yam bizni hozir tomosha qilayotgan <laughs> tomoshabinlarimiz ham ekspertlarimiz ham qiziqayotgan bo'lishlari kerak ta'lim jarayonida qanday yutuqlarga erishgan yoshlar ekan bular deb keling bir chekkadan o'zingizni tanishtirib qanday yutuqlarga erishib kelayotganingiz haqida gapirib bersangiz men shamsiddin xhushidbek toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash muhandislari instituti milliy tadqiqot universiteti bakalavr uchinchi bosqich talabasiman ayni damda men beruniy nomidagi davlat stipendiyasi sohibiman bundan tashqari huabeyni c for the future loyihasi g'olibi hamda water koreyaning water kompaniyasida internship student bo'lib yoz davomida amaliyot o'tab kelganman va climate lauc hamda bir qancha xalqaro grantlar sohibiman assalomu alaykum hammaga Uh, avvalambor mani ismim manofa fatima uh, man toshkentdagi turin politexnika universitetini to'rtinchi bosqich talabasiman uh, ikkinchi kurslik davrimda mexatronika va robototexnika uh, dasturlash uh, kursini o'n yetti millionlik kursini grant sohibasiman va uh, hozir yaqinda sakkizinchi no mart kuni' o'z hurmatli muhtaram prezidentimizdan kelajak bunyodkori medali sohibasiman assalomu alaykum uh, man to'xtamurodova hilola toshkent to'kimachilik va yengil sanoat institutining birinchi kurs magistranti prezident davlat stipendiyasi sohibasiman uh shu bilan bir uh, qatorda o'z uh, innovatsion uh, ijtimoiy loyiham ketidan besh olti marta uh, grant sazovor bo'lganman bular islom taraqqiyot banki tomonidan ajratilgan uch ming aqsh dollar granti yevropa ittifoqi tomonidan ajratilgan o'n ikki ming yevro granti ham sas kompaniyasi govarel xalqaro tanlovidagi ikki ming aqsh dollar granti hamda mana yaqinda yevroosiyo jamg'armasi tomonidan yana loyihamizga o'n besh ming aqsh dollar granti ajratilib hozir loyihamiz nafaqat o'zbekistonda balki o'rta osiyo mamlakatlari o'rtasida amalga oshirilmoqda assalomu alaykum <laughs> ismim nozima familiyam norqo'ziyeva toshkent irrigatsiya qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti milliy tadqiqot universiteti 2 bosqich magistrantiman va o'quv yili davomida abdulla oripov stipendiyasi sohibi bo'ldim so'nggi yilda mana prezident stipendiyasi sohibiman hamda undan tashqari innovatsion vazirlik tomonidan o'tkazilgan vengriya vengriya qishloq xo'jaligi va tabiiy fanlar universitetiga 2 oylik stajirovka g'olibasiman bundan tashqari xalqaro yozgi maktablarda aktiv ishtirok etib kelmoqdaman assalomu alaykum ismim g'ulon feruzbek toshkent axborot texnologiyalar universitetdi to'rtinchi kurs talabasiman texnoveys yoshlar marafonida sakkiz million grant g'olibiman va ikki ming yigirma birinchi yil yoshlar forumida eng yosh it mutaxassisi nomzodi nomzod g'olib bo'lganman va yoshlar akademiyasi a'zosi juda yam yaxshi Bunda yoshlarimizdan albatta g'ururlansak arziydi e, mana hozir ko'rib turganingizdek har e, xil sohadagi e, yetuk mutaxassislarni ko'rib turibmiz-da studiyamizda bugun e, bugun e, ko'rsatuvimiz orqali yana o'sha aytgan gapimiz ya'ni yoshlarimizga siz tengi tengdoshlarga albatta e, motivatsiya bo'lyapti sizlarni o'sha yutuqlaringiz a e, e, ko'pchilikdan olg'a ilg'or yurganingiz o'zi umuman aytingchi mana hmm, bugungi kunda davlatimiz tomonidan yoshlar uchun juda ham ko'plab imkoniyatlar yaratildi o'qish uchun izlanish uchun ta'lim olish uchun mana mana shu imkoniyatlardan to'g'ri foydalanayotgan foydalana olayotgan yoshlar sifatida bugungi kunda sizlar sizlardan keyingi yoki sizlar tengi bo'lgan yoshlarga nima degan bo'lardinglar avvalambor <laughs> birinchi qadamni tashlash birinchi maslahat bu bilasizmi biror bir musobaqa yoki stipendiyaga qatnashishni boshlaganingizda birinchi o'rinda g'olib bo'lasizmi yo'qmi undan qat'iy nazar sizda tajriba bo'ladi hayotda tajriba orttirish katta ahamiyatga ega shu sababli muhimi boshlash protses ya'ni jarayon davomida qo'llab quvvatlovchi ustozlaringiz do'stlaringiz sizni hamrohingiz bo'ladi to'g'ri shogirdlarimda ham juda ko'p sezaman nimadir qaysidir mukofotga yoki stipendiyaga harakat qilayotgan bo'ladi va maqsadi aynan o'sha bo'ladi bir necha yil avval deylik 8-9 yil avval men ham xuddi shunday oldimga bitta maqsadni qo'ydim va o'sha maqsadga qarab intilishni boshladim lekin biz aynan o'sha maqsadimizga erishmasligimiz mumkin lekin undanda katta yutuqlarni o'zimiz bilmagan holda yutib va erishishimiz mumkinligini ko'rishimiz mumkin va shu bilan aytmoqchimanki Uh, kimdir tushkunlikka tushib qoladi qaysidir mukofotni ololmadim yoki qaysidir stipendiyaga erisha olmadim lekin orqamizga nazar solsak mana shuni ketidan judayam ko'p bilim orttirgan tajriba orttirgan bo'lamiz va hech qachon uh, qaysidir mukofotga harakat qilganimiz yoki nasib qilmagandan xafa bo'lish kerak emas qaytaga biz xursand bo'lishimiz kerak uh, mana shuni dilimizga solganidan shu narsaga harakat qilib turib ko'p ko'p bilim orttirganimizdan xursand bo'lishimiz lozim yashang rahmat kattakon hozir yoshlarga katta e'tibor qaratilyapti misol uchun hamma talabalar misol uchun talabalar misolida olsak hammada imkon bor chunki deyarli har oyda startup tanlovlari bundan tashqari boshqa boshqa yangi yangi yosh kitobxon tanlovi masalan ko'p kitob o'qing siz spark mashina avtomobili uni otangizga sovg'a qilishingiz mumkin men doim shunaqa ko'p kitob o'qib tanlovlarda g'olib bo'lganlarga havas qilib kelaman yoshlarda juda judayam ko'p imkoniyatimiz bor desa bo'ladi bittasidan yiqildikmi to'xtamasligimiz kerak bizga keyingi haftasini o'zida bizga yana yangi imkoniyat berilayotgan bo'ladi har doim shuning uchun hech kimni to'xtamaslikka chaqiraman avvalambor aytib o'tishim kerak har bitta imkoniyat to'g'rirog'i hamma joyda imkoniyat bor masalan xohlagan institutingizga oladigan bo'lsangiz byudjet joylari bor agar yaxshi o'qisangiz o'sha byudjetga kirishingiz mumkin imkoniyatingiz bo'lmasa sizga davlat tomonidan to'lab beriladi masalan manda shunaqa bo'lgan robotatexnika fanini o'qish uchun yigirma sakkiz million kontraktimdan tashqari yana o'n yetti millionlik bir yillik kursga yozilmoqchi bo'lganman lekin u yoqqa o'zim robot yasab kirishim kerak bo'lgan va imkoniyat bo'lgan beshta dona joy beshta joy shu kursga tekin olinadigan joy shularga harakat qilib o'qib to'rtinchi o'rinda kirib ketganman va o'n yetti millionlik kursdi tekinga o'qiydigan ok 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 beshta fuqarolardan bittasi bo'lganman berilayotgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalanish o'zimizni qo'limizda agar chin dildan harakat qilsak manimcha hamma narsaga erisha olamiz davlat tomonlama judayam ko'plab imkoniyatlar berilyapti deyishyapti yoshlarimizni o'zlari ayniqsa yoshlarimizga ta'limga nima yetishmayapti aytinglar mana hozir gapirishinglar mumkin nima yetishmayapti bormi yetishmayotgan narsa ham shunchaki motivatsiya yetishmayapti deb o'ylayman yoshlarga mm -hmm. agar ularga uh, ul to'g'ri motivatsiyani misol uchun biz yutuqlarga erishayotgan yoshlar ularga ul to'g'ri motivatsiya bersak uh, bir xil juda judayam ko'p noto'g'ri fikrlar yuradi oramizda faqatgina shu uh, boy odamlarni bolalari yoki imkoniyati uh, bor odamlar uh, erisha oladi boshqalar erisha olmaydi yoki bu bir xillar aytadi вот mani imkoniyatim bo'lmadi o'qishga o'shaning uchun o'qishga kirmadim yoki mani imkoniyatim yo'qde chet elga chiqishga ota onam qilib bermayapti o'shaning uchun bormadim hamma gap o'zimizda imkoniyati yo'q bo'lsa yaratish kerak odam o'zi uchun qolgani hammasi bahona chunki mana yoshlarimiz aytgandek ko'p byudjet joylar bor institutlarda shaxsan men o'zim bakalavr birinchi yil kontrakt bo'lgani uchun hattoki super kontrakt bo'lgani uchun o'qiy olmadim ammo kelasi yil byudjetga kirdim va hozir ham magistraturada byudjetda tahsil olyapman ko'pchilik aytishi mumkin ielts ololmadim shuning uchun magistraturada o'qiy olmayman lekin ko'rib turibmizki davlatimiz tomonidan turli stipendiyalar mukofotlar joriy etilmoqda va mana shularga erishib turib biz grant yutishimiz mumkin yana bir bor hattoki magistraturada ham grant prezident stipendiyasini olib turib doktoranturaga grant yutayotgan yoshlarimiz bor yoki bironta g'oyasi bor yoshlar bor amalga oshirolmayman unga mablag' kerak deb bahona qilib o'tiraveradi ikkita qo'lni mundoq qilib lekin vaholanki o'sha loyihalarni ham g'oyalarni ham amalga oshirish uchun turli grantlar mavjud davlatimizda de ham chet elda ham va shunaqa chet el mamlakatlari bor aynan o'rta osiyo mamlakatlari yoki faqatgina o'zbekiston uchun ajratiladigan grantlari bor va shulardan uh, internet manbalaridan to'g'ri foydalanishni grantlardan to'g'ri foydalanishni o'rganishimiz lozim deb o'ylayman juda ham yaxshi so'zingizni davom ettirgan holda aholining keng qatlamlarini oliy ta'lim bilan qamrab olish masalasi prezidentimiz tomonidan bmt minbarida ham ko'tarilgan va ikki ming o'ttizinchi yilgacha o'zbekistonda ellik foiz yosh aholi oliy ma'lumotga ega bo'lishi rejalashtirilgan shu sababli oliy ta'limni olish huquqi konstitutsiya darajasigacha oshirilmoqda azizlar hamma ham kontraktda katta pul to'lab o'qiy olmasligi mumkin albatta shu sababli konstitutsiyada tanlov asosida davlat byudjeti hisobidan o'qish imkoniyati qat'iy mustahkamlanmoqda bugun mana shunday tengdoshlarimni yutuqlarini eshitib albatta xursand bo'lib o'tiribmanda madaniyat va ma'rifat telekanalida milliy ta'lim degan ko'rsatuv tayyorlash jarayonida o'zbekistonda katta yutuqlarga erishib chet elda ham o'z tajribalarini ulashayotgan ko'plab talabalar bilan magistrlar bilan suhbatlarda bo'lyapmizda juda ko'plab yoshlar bir narsani ta'rif etishyapti bugun mamlakatda talabalar uchun oliy ta'limda o'qiydigan aynan talabalar uchun ko'plab imkoniyatlar bor faqatgina ulardan foydalanish kerak agar men hozir chet elda emas amerikada emas germaniyada emas yaponiyada emas balki o'zbekistonni oliy ta'lim muassasasida magistraturada o'qiganimda bugun aynan bu bizni men o'qiyotgan davlatdan ko'ra bizni davlatda kattaroq imkoniyat borligini haqida aytishyapti va meni bitta xursand qiladigan jihat bundan bir necha yillar avval o'sha talabalar yoki maktab o'quvchilari orasida ko'plab insonlarda o'sha bir katta yutuqlarga erishsa e buni tankasi bor ekan buni o'sha tanish bilishi bor ekan degan gaplar ko'p uchraydia lekin oxirgi vaqtlarda bir narsa meni xursand qilyapti o'sha yutuqqa erishayotgan insonlar chekka qishloqlardan bir oddiy insonlarni farzandi ekanliklari va ularni o'sha bosqichma bosqich bozguş, bosqichma bosqich bozguş. hamma uh, zinapoyalardan o'zlarini mehnatlari bilan uh, kurashib yengib chiqayotganlari meni albatta xursand qiladi mana hozir o'zimizni qarshimizda ham tengdoshlarimiz o'tirishibdi uh, bularni ham o'sha uh, faoliyatlaridagi yutuqlari bizni xursand qilib turibdi va qolaversa o'zimni uh, yaqin do'stim jahona karimova ham aynan juda uh, ko'plab stipendiyalarni g'olibasi bo'ldi andijondan kelib toshkent shahrida o'sha juda mana degan talabalarni ichida safida turibdida bittagina shu do'sti misolida ko'ramanda tanish bilishi yo'q yoki bir orqasida turadigan tankasi yo'q bittagina qishloqni oddiy qizi katta yutuqlarga prezident stipendiyasiga yokida yoki bo'lmasa boshqa bir davlat grantlarini qo'lga kiritib qolaversa chet elda tajribamni orttirib kelib o'zbekistonda mana shunaqa yanayam yoshlarni rag'batlantiradigan ularni o'sha komillikka yetaklaydigan g'oyalarni ilgari suraman deyapti va qolaversa bir narsa hali suhbatdoshlarimiz orasida bitta gap savol berdingizda bugun yoshlarga motivatsiya yetishmayapti degan de gap bo'ldida de. bitta narsa ommaviy axborot vositalarida juda ko'p yangradida mamlakatimizda yoshlarga berilayotgan keng qamrovli ishlar natijasi o'laroq degan fikrlar shu qadar ko'p ishlatildiki qaysidir ma'noda eshitadigan odamni qulog'iga g'ashini keltiradigan so'zlar paydo bo'ldida hayotiy misollarni kam keltiradigan bo'ldik menimcha ommaviy axborot vositalari orqali mana shu jihatni yoritayotganda ham alohida odamlarni g'ashiga keltirmaydigan balki mana yangicha tilda aytyapmizku yangi termin kirib keldi motivatsiya beryapmiz deyapmiz bu motivatsiyani ham qaysidir ma'noda juda ko'p ishlatib yuborsak ertaga yana g'ashimiz kelib qolishi mumkin shuning uchun hammasi me'yorda va o'rnida tordi albatta nur ustigar hamma narsa me'yorda bo'lgani yaxshi to'g'ri aytasiz fikringizga qo'shilaman sababiki to'g'ri aytyapsiz bundan bir necha yil avval xuddi mana shu fikrda bo'lganmizda uni otasini puli bor yoki orqasida bir turadigan odami bor ular kiradi degan fikr bizda o'rnashib qolgandi lekin bugun biz mana shunday yoshlarimizni chekka chekka qishloqlarda yaqindagina biz uchrashuv qildik shunday inson bilan farg'onada yashaydigan qizimiz farg'onani qishlog'ida yashaydigan qizimiz o'n bitta hali o'n birinchi sinfni bitirmasdan o'n bitta chet eldagi oliygohlarga grant yutib olibdilar shunchaki bilasizmi odam quvonadida mana bu yoshlarni ko'rib mana shunaqa insonlarni eshitib bugungi ko'rsatuvimiz aslida shunchaki oddiy ko'rsatuv bo'lishini xohlamayapman nimaga desangiz bizni hozir tomosha qilayotgan yoshlarimiz bor qanchadan qancha shuning uchun kelinglar xalq tilida ularga tushunarli bo'ladigan qilib hamma narsani imkoniyati bor davlat imkoniyatlar yaratib qo'yibdi bu hech qanday qizil so'zlar ham emas haqiqatni aytyapmiz va faqatgina o'zimizga bog'liq to'g'rimi yoshlarni o'ziga bog'liq harakat qilsa o'sha narsaga erishish mumkin hozir albatta muammo o'zimizniki muammoni hal qiladigan ham muammolar bilan o'ralashib yuradigan insonlar ham o'zimiz muammolarni chetlab o'tib yokida o'rnida hal qilib biz yutuqlar haqida ko'proq gapirishimiz kerakda man hozir tengdoshlarimni iltimos qilgan bo'lardim boshlanish nuqtasi qanaqa bo'ladi mana shunaqa nimadan no, boshlagansizlaropa va ka uh -huh. qiyinchiliklar qayerlarda to'xtov bo'lishi mumkin mana shu joylardan to'xtamasdan uh, olg'a qadam bilan o'tib ketish kerak mana shularni targ'ib qilsak bugun ko'proq qiziquvchilar sonini oshirgan to'g'ri to'g'ri bitta gap bilan boshlamoqchiman gapimni men ham juda yam oddiy oiladanman bor yo'g'i sakson olti yoshli sakson olti yoshni qarshilayotgan buvim bor ota onamsiz hamma narsaga o'zim harakat qilib erishganman institutni boshlang'ich kurslarida ham ishlab mana balki qiyinchiliklardan bosib o'tib shu darajagacha yetgandirman oddiy joylarda sotuvchi bo'lib ishlab kunduzi kechasi dars qilib ertalab o'qishga borardim Aa, va e, ichimda e, saqlab qo'ygan kichkinagina g'oyam bo'lgan e, o'zim hunarmandman olti yoshimdan hunarmandchilik bilan shug'ullanib o'n sakkiz yoshimdan o'zbekiston respublikasi hunarmand uyushmasiga a'zo bo'ldim shu yerda ham aytib o'tishim joizki balki kadr ortida kimdir aytar hunarmand uyushmasiga yillik badal to'lovi to'lash kerak lekin ishonasizmi ichimdagi shu motivatsiyani shijoatni ko'rib shu assotsiatsiyani raisi ikki yilga imtiyozli ravishda qilib berganlar menga va nogiron aqli zaif bolalarga hunar o'rgatish g'oyasi paydo bo'lganda va mana shu loyihani qanday qilib amalga oshiraman qanday qilib boshlayman baribir hamma narsa borib moliyaviy jihatga taqaladi va shunchaki atrofimdagi shu nogironligi bor farzandlari bor odamlarga atrofimdan boshladim yon qo'shnilarimiz mana imkoniyat cheklangan bog'chalar yonimizda bor edi shlarga borib shunchaki ko'ngilli volontyor sifatida o'rgatishni boshladim tajribamni oshirish uchun va shunchaki yaxshilik uchun chunki man bu ishni yaxshi ko'rardim va albattaki inson nimadirga muvaffaq nimadirda muvaffaqiyatga erishmoqchimi avvalambor o'z ishini sevish kerak agar o'z ishiga muhabbati bo'lmasa menimcha erishish qiyin bo'ladi va keyin ikki ming o'n to'qqizinchi yil bitta tanlovga ko'zim tushib qoldi u yerga borib grant yutish niyati bo'lmagan menda u yerga borib o'zimni mana shu besh oltita orttirgan o'quvchilarim muvaffaqiyatini ko'rsatmoqchi bo'lganman qanday tanlov edi o'sha transformer surat shou xalqaro tanlovi o'zbekiston respublikasi innovatsion vazirligi hamda islom taraqqiyot banki tomonidan o'tkazilayotgan edi vaholanki u yerda qandaydir grant borligi haqida ham bilmaganman meni asosiy maqsadim borib o'quvchilarim haqida gapirib berib o'zimni g'oyam bilan bo'lishish edi va tanlov tugashiga e, yutgan odamlarni tomosha qilib o'tirar ekanman e, bitta qiziqarli bir jarayon e, bo'ldi shu e, grantni berayotgan juri siz chiqing deyaptida oldimda o'tirgan e, yoshi katta doktorant amaki chiqib turib ketsa yo'q sizemas orqangizdagi qiz kız deyishyapti e, men uchun shok bo'lgandida nahotki bir g'oyam uchun grant ajratishyapti bu meni birinchi grantim birinchi bir qadamim bo'lgan va mana shu grantdan foydalanib rakat mahallasida va mahallaga ham borib mana shunday o'quvchilarim bor deganimda bepul ravishda bizaga mahalla joy ajratib bergan va mana shu joyda ellik nafar dawn sindromli aqli zaif bolalarni yigib ular bilan shug'ullanishni boshladim shug'ullanar ekanman ularga bo'lgan mehrim yanada ortib va ularda bo'layotgan qanaqadir mental va mayda motorikasida bo'lgan o'zgarishlarni yozib borardim yana nima uchun yana bir marta grant yutish uchun emas shunchaki o'zgarishlarni yozib borib o'zim uchun daftar sifatida saqlab qo'yganman va bir necha oydan keyin mana shu yozib borgan narsam metodikaga aylanib loyihani nafaqat toshkent shaharda butun respublikada amalga oshirishim uchun yana bir imkoniyat va yana bitta o'n ikki ming yevro grantni ajratdi qoyil sizga qoyil hozir ko'rib turibmiz talabalarimizni ular faqatgina to'rt yil o'qish bilan emas o'zlarini g'oyalarini namoyish eta olishyapti grantlarga harakat qilishyapti bu juda katta yutuq deb o'ylayman chunki ulardagi ishtiyoq ulardagi harakat yuqori darajada ekanligini ko'rsatib turibdi bunga albatta davlatimizdagi ularga ajratilayotgan imkoniyatlar ham yaqqol misol bo'la oladi men asosan shu til sohasida xorij til o'qitishda sohasida o'qituvchi bo'lib ishlayman haqiqatdan ham oxirgi paytlardagi talabalarimiz bu yildan yilga kuchga to'lib yildan yilga hattoki ustozlari bilan birga bellashadigan darajada yetib kelishyapti masalan til bilish sertifikat haqida gapiradigan bo'lsak mana o'qishga kirishda ham sertifikat orqali magistraturada ham doktoranturada ham aynan yuqori til bilish sertifikatini ko'rsata olsa ular o'sha o'qishga kira olishini va boshqa imkoniyatlarga ega bo'lishini ko'rishimiz mumkin o'zimizda ham mana oliy ta'lim ustozlari professor o'qituvchilari ham agar sibir darajadagi sertifikatga ega bo'lsa ularni ham oylik maoshiga ellik foiz qo'shimcha ustama qo'shilishi ham ustozlar uchun ham katta motivatsiya hisoblanadi shuningdek mana o'ttiz yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz agar o'sha sibir darajadagi yoki alt yetti darajadagi o'sha sertifikatga ega bo'lsa u to'lovini qaytarib olishasi ham imkoniyatlari ham mavjud hozirgi kunda rahmat kattakon bir narsani aytib o'tmoqchi edim shuncha yutuqlarga erishgan talabalar o'tirishibdi ustozlar o'tirishibdi alohida eslatib o'tish kerakki shu yerda o'tirgan uh, hech qaysi iqtidorli talaba o'zining ustozining mehnatisiz bu yerda o'tirmagan bo'lar edi bugun bir bugun bir iqtibos o'qib qoldim eng baxtli o'quvchi bu to'g'ri ustoz qo'liga tushgan o'quvchidir bu ham bir baxt motivatsiya haqida gapirmoqchiman motivatsiyani avvalo uydan boshlashimiz kerak o'sha ota ona farzandini qobiliyatsiz farzandni o'zi yo'q har bir har bir bola tug'ilganda u qobiliyat bilan tug'iladi o'sha bolani qobiliyatini to'g'ri aniqlab maktab yoshidan uni o'sha yo'nalishga to'g'ri yo'naltirsa mana tilgami yoki hunarmandchilikkami yoki kitob o'qishga to'g'ri yo'naltirilsa u albatta shular qatorida o'tiradigan ishtiyoqi baland ko'zi yonib turadigan o'sha grantlarni yutadigan talaba ya'ni inson bo'lib yetishadi deb o'ylayman motivatsiyani uydan ota ona farzandiga berishdan boshlash kerak avvalambor assalomu alaykum hammaga bu hozirgi tengdoshlarimizni erishgan yutuqlarini ko'rib turibmiz eshitib turibmiz bu quvonarli va hamda faxrlanadigan holat va keyin qaysi nuqtadan boshlash kerak degan savol berildi to'g'ri aytdingiz xatodan ya'ni xatodan to'g'ri xulosa chiqarishdan boshlash kerak ko'pchilik talabalarda yoshlarda bitta muammo bor ya'ni qo'rquv xato qilsam demak man yutqizaman to'xtayman shu yerda bu ishni qilmoqchi emasmanmi muvaffaqiyatsizlikka uchrayman demak qilmayman degan fikr singib qolgan yo'q bunaqa narsadan qo'rqmaslik kerak aksincha iqtibos ko'p aytiladi mashhur insonlar aytishadiki seni eng oxirgi xatoying bu seni o'qituvching hisoblanadi deb aytishadi chunki xatodan biz o'rganamiz eng asosiysi mana masalan zeroki mana televideniyada sizni boshqa yoshlar ham ko'rib turibdi o'ylaymanki sizlarga havas qilib ular ham qanaqadir g'oya bilan chiqishadi chunki mani o'zim ham bakalavr paytimda o'zimni tengdoshim menga dars bergan o'zim hayron bo'lganman o'zimni tengdoshim menga dars beryapti o'shanga havas qilib nega endi men ham universitetda dars bera olmaymanmi deb o'shanga havas qilib mana hozir universitetda dars beryapman xudo xohlasa sizlarga o'xshagan yoshlar ham ko'payadi degan umiddaman bugungi ko'rsatuvimiz azizlar yana bir karra aytib o'tamiz ko'pchiligimizni quvontirdi mana shunday yoshlarimiz bor bizni farzandlarimiz ham sizni farzandlaringiz ham albatta bular kabi bo'la olishadi va buni hech qanday qiyin joyi yo'qligini ko'rsatuvimiz orqali yaqqol sizga ko'rsatib berishga harakat qildik bugungi kun yoshlarimizni kelajagimiz yoshlarini biz yana bir karra e, muvaffaqiyatlar bilan qutlab qolamiz albatta olg'a albatta sizlarga e, butun xalqimiz butun davlatimiz ishonyapti va umid qilamizki hali yana sizlarni yuqori e, marralarda albatta ko'ramiz yangi e, tadqiqotlar bilan xudo xohlasa bugungi tashrif uchun sizlarga ham rahmat ekspertlarimizga ham alohida minnatdorchilik bildirib qolaman azizlar shu bilan bugungi ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi nasib bo'lsa yana uchrashamiz omon bo'ling